qo'ying. Ana o'tirchi. Xo'sh, varreni sotib nima qilmoqchisan? Mana adam mashinalari arenda, o'shanga qarashaman. Tirikchilikni aybi yo'q, aka. Yaxshi qoyilman. San shu yerda turasanmi? Qani taqillat eshikni. Iye, Umid o'rtoq. O'g'lim, Iye, Aziz, bu bola sani o'g'lingmidi? Nimaga qara, ol kaltni bu yoqqa. Qachongacha ketingdan yuraman. Xullaschi, qisqa qilib aytaman, sanga emas ekan arendaga mashina haydash. Endi nima qilaman a? Bola chaqam rizqiydi. Uzr, boya sal qizishib ketuvdim-da. Mana bu mashinani kaliti o'rtoq, arendani keyingi oydan qilib berarsan. Man sani rizqingni bilmasdan qilib qo'ygan ekanman. Alloh baribir farzanding orqali mana shu yerga olib kelib qo'ydi. Faqat mandan xafa bo'lma o'rtoq. Gece yine bak bir an.